Tomonda Ronaldo ochilyapti. Ehtiyot Leao. Ronaldo. 5-0. Urdi. Bola 5-0. Hey! Onayni! Voy, o'lmasam, O'zbekiston yutqizdi shekilli. Voy, mamlani bekitay tezroq. Assalomu alaykum, dada. Alaykum assalom. Bugun maktabda 5 oldim. 5? Butun dunyo maktablari балловый sistemada, bular hali ham bahoda yuribdi. Deb bahoyini borishini qiltirancha. Ye, tushunmadim. Oyi, dadamga nima bo'ldi? Voy, asalim, keldingmi, jonim? Menga qara, dadangga ko'rinmay tur. Ani O'zbekiston yutqizib qo'ydimi deyman, rosa qilg'in bo'lyapti. Bor, ani lapatkalarni bekit, hozir otadilar. Bor, bor, tez bo'l. Ye, hormang, qo'shni, assalomu alaykum. Ha, chayon, yaxshimisan? Tuzukmisiz? To'y boshlab qo'yuvdim. Qaysi число ga? 5-число ga. Uylangani boshqa число qurib qo'yganmi? Yo, atay qilyapsan sen ham. Voy qiz, Ha, dadasi. Bugun nima ovqat? Voy, o'zingiz yaxshi ko'rgan beshbarmoq. Boshqa ovqat qurib qo'yganmi? Ustimdan kulyaptimi bular? Dadasi. Ha? Ovqat tagiga olib ketmasin, soat nechi bo'pti, aytib yuboring. 60 ta kam 6. E, soat so'rashga topgan vaqtingni qara. Voy, 60 ta kam 6 nechi u, dadasi? Bir minutga qarab yuboring. E, qo'ygin, kayfiyatim yo'q hozir bunaqa ishlarga. Тем более hozir обед, sal qorong'i tushsin, keyin qilamiz. Dadasi, yuring bir minutga. Qo'ygin, hozir holim ham yo'q, toqatim ham yo'q bu narsa. Turing endi, ish borda, turing. Yana nima baloni Yursiz. boshladi, oy qiz? Ha, Qo'ysangiz asalim, bo'lmaydi bunaqa ishlarni. E, Tug'ilgan Tug'ilgan kuningiz bilan! Rahmat, rahmat. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Atay qilyapsanmi senlar? Voy, man nima dedim? Endi esimdan chiqarganda nima bu? Мороженое dan Ay, ay, ay. oling, dadasi, мороженое dan. Millenniummi? Ha. Bu dahshat, u. Yong'oqlikmi? Millennium premium desert.